xitoy tilidan a 2 daraja darslari assalomu alaykum hurmatli talabalarimiz ibrat farzandlari loyihasida xitoy tilini o'rganayotgan qadrli yoshlar darslarimizni davom ettiramiz bugun biz siz bilan 63-darsni boshlaymiz. de ge oltmish uchinchi darsni boshlaymizmaniyan kayshi shisi san demak bugun biz siz bilan xitoy tilida fan nomlari qanday atalishini at o'rganamiz fan nomlarini bilamiz o'sha maktablarda akademik litsey kollejlar hamda universitetlarda uh, o'quvchi va talabalarga o'rgatiladigan ular tomonidan o'rganiladigan nimalar fanlar deyarli dars jadvalimizda uh, har birimizni dars jadvalimizda juda judayam ko'p fan uh, mavjud bo'lgan hozir ham oramizda tahsil olayotgan talabalar o'quvchilar bo'lsa albatta bor demak bugun biz siz bilan xitoy tilida mana shu fanlarni ko'rib chiqamiz bugungi mavzuyimizga kiritilgan fanlar uh, ko'proq o'sha maktabda ya'ni o'sha boshlang'ich maktab o'rta va yuqori maktabda o'rganiladigan fanlarga asoslangan bo'ladi ayniqsa bugungi darsimizda o'sha xitoy xalq respublikasi maktablarida o'qitiladigan fanlar o'rin olgan xitoy o'qish sistemasi biznikidan biroz farq qiladi ularda biznikiga o'xshamagan birozgina farq qiladigan fanlar ham mavjud manimcha juda ko'pchiligimiz bilsak kerak maktablarda ya'ni xitoy maktablarida o'quvchilarga nisbatan juda ham qattiq munosabatda ya'ni kuchli munosabatda bo'lishadi ularni o'sha o'qishga bo'lgan uh, ishtiyoqini um, ham bir interaktiv usulda ham bir uh, qattiq jiddiy turgan holatda uh, ularga yondashishadi o'qituvchilari ham ota onalari ham xitoylik o'quvchilar o'sha kichkinaligidan boshlab ya'ni boshlang'ich maktabdan boshlab uh, judayam uh, qattiq sharoitda jiddiy sharoitda tahsil olishadi bu ularni kelajagi uchun juda ham muhim hisoblanadi chunki xitoy o'qishga kirish ya'ni universitetga kirish sistemasi aynan o'sha imtihon butun jahon mamlakatlari ichida eng murakkab bo'lgan sistemalardan biri hisoblanadi xitoyda buni gaokao qal deb atashadi ya'ni o'sha universitetga kirish imtihoni ularda bir judayam jiddiy usulda juda yam qiyin murakkab usulda amalga oshiriladi shuning uchun aynan o'sha imtihondan muvaffaqiyatli o'tish uchun o'quvchilar kichkinaligidan boshlab hamma fanlarni to'liq o'zlashtirishga harakat qiladilar yana o'zingiz ham mustaqil ə, internet resurslari orqali xitoydagi maktab tizimi haqida o'qishingiz mumkin bu juda yam qiziq hozir esa biz darsimizga qaytamiz va biz siz bilan xitoy tilida fan nomlarini ko'rib chiqamiz demak birinchi fanimiz shu sh shu sha matematika fani demak shu so'ziga alohida e'tibor bersak shu degani bu to'rtinchi tonda hisoblamoq degan ma'nolarni bildiradi biz siz bilan o'rganganimiz o'sha raqamlar ya'ni sonlar mavzusida ham shuz bo'lib kelgan edi xitoy tilida raqamlarni berilishi shu shya ya'ni matematika suyani bilasiz o'qimoq o'rganmoq degan ma'nolarni bildiradi shu suya matematika keyingisi ku sya sk sya ksh bu ilm fan o'tgan darsimizda ham gap tuzgan edik k di so'zidan ya'ni fan va texnologiya texnologi shu ilm fan texnologiya degan ma'nolarni bildiradi bu esa k sh k sh ko'ryapsiza ilm fan degani ekan keyingisi li shu li shu bu tarix yoshligimizdan boshlab biz nafaqat o'zimizning davlatimiz o'zimizning mamlakatimizning tarixini balki o'sha butun dunyo jahon tarixini o'rganamiz xitoyda ham bu juda yam muhim fanlardan hisoblanadi ular tarix faniga juda judayam katta e'tibor berishadi demak li shu bo'lsa bu tarix bunga masalan o'zbekiston tarixi deb atadigan bo'lsak aytadigan bo'lsak ubesh bo'ladi agarda jahon tarixi deb aytadigan bo'lsak shi diali shi bo'ladi shidli tarixi, ya'ni tarix fani keyingisi yuyatu kuyadu boya darsimizni boshlashdan oldin aytib o'tganimdek bugungi darsimizda ko'proq uh, o'sha maktab sistemasidan o'rin olgan fanlar um, mavjud demak kuyadu bu o'qish fani hisoblanadi o'sha boshlang'ich sinflarda xitoyliklar aynan mana shu darsga juda yam katta e'tibor berishadi o'quvchilarda o'sha o'qish ko'nikmasini shakllantirish uchun ifodali mazmunli o'qish uchun ularda yadu o'qish fani mavjud keyingisi syezo syezo siyazo bu yozuv yozuv deganda nimani bildiradi deyotgan bo'lishingiz mumkin bu qandaydir harflarni irugliflarni to'g'ri chiroyli yozish fani bo'lmaydi bol ya'ni bu o'zimizni fikrlarimizni to'g'ri bayon qilishimiz haqidagi fan hisoblanadi ya'ni biz o'zimizni qandaydir fikrlarimiz g'oyalarimizni albatta qog'ozga chiroyli usulda tushratishimiz kerak bo'ladi to'g'rimi bu o'sha szo bo'ladi ya'ni yozuv keyingisi ina in, yue, in yue. i bu musiqa fani xitoyliklar nafaqat maktabda balki har bir farzand maktabga chiqmasidan o'sha maktab ostonasiga qadam qo'ymasidan oldin judayam bir kichkinaligidan boshlab o'sha musiqaga ge... san'atga rassomchilikka bolada qiziqtirish uyg'otishga harakat qilishadi o'sha erta rivojlanish davrida o'sha bir yoshdan uch yoshgacha bo'lgan davrni xitoyliklar juda yam muhim hisoblab albatta o'sha bola uch yoshga kirguncha albatta musiqadan rassomchilikdan qaysidir ma'noda ijodkorlikdan qaysidir ma'noda xabar bo'lishi kerak deb judayam farzandlarini o'sha musiqalarga har xil to'garaklarga olib borishadi demak xitoy tilida inya musiqa degani ekan o'sha bu katta sinflarda ham musiqa darsi ularda o'tiladi keyingisi fa fai xorijiy til ya'ni yu mana bu iroglifni bilamiz biz siz bilan bir nechta chet tillarini ko'rgan darsimizda o'rganganmiz ya'ni xitoy tili xitoy tili so'zida ham aynan hau ishtirok etadi bau bo'ladigan bo'lsa bu nima ekan xorijiy til vay xorij til degani keyingisi dili dili geografiya geografiya so'zi xitoy tilida dili bo'ladi ya'ni o'sha difan so'zidan olingan difan bu nima degani joy degani li bo'lsa birgalikda geografiya dili ishu ishu san'at degan. xitoy tilida san'at so'zi ishu deb beriladi shanvo shanvo biologiya shanvo biologiya Uh, bizda juda yam yaxshi ko'rib o'sha kelajakda tibbiyot sohasida o'qimoqchi bo'lganlar vrachlar bo'lib yetishmoqchi bo'lganlar o'sha biologiya kimyo fanlarini o'qishadi xitoyda ham aynan mana shunday farmatsevtika sohasiga qiziqishi bo'lganlar yoki o'sha tibbiyot sohasiga qiziqishi bo'lganlar albatta shao ya'ni biologiyani o'rganishadi keyingisi uli uli fizika xitoyda fizika sohasi ham juda ham rivojlangan juda ham yangi ixtirolar paydo bo'ladi yangi kashfiyotlar qilishadi xitoyliklar bunda albatta ularni fizikadan yaxshi xabardor bo'lganliklari foyda beradi uli fizika keyingisi hashi bo'ladigan bo'lsa bu kimyo fani yuqorida aytganimdek kimyo va biologiya asosan tibbiyot sohasi va farmatsevtika sohasiga qiziquvchilar uchun huas lekin mana shu ko'rib chiqqan barcha fanlarimiz xitoy maktab tizimida albatta o'qitiladi endi esa misollar yordamida ko'rib chiqamiz har doimgidek ba'zi misollarni tarjimasini yozmadim o'zingiz qilishingiz uchun chunki bu yerda biz siz bilan o'rgangan sodda gaplarimiz mavjud demak birinchisi va pu si huan shu sya ku va pu shi huan shu shya ku keyingisi ku syu ham fajan esa albatta tarjimasi bilan keltirdik xitoyda ilm fan juda yam rivojlangan jungua d ku shy ham fa bu yerda ilm fan jungoni bilasiz fa bo'lsa rivojlanish taraqqiy etish degan ma'nolarida fadani ham ko'rgan dik bilan ikkalasi deyarli bir xil ma'noni bildiradi fa va fa rivojlanish ta yov yov udali ishi u bta yov yovd mana bu yerda ahamiyat bering yov dyu yov degani bu uzoq ya'ni uzoq yillik degan ma'nolarni bildiradi o'zbekiston uzoq tarixga ega ya'ni o'sha uzoq yillik tarixga ega desak ham bo'ladi yov yov keyingisi

san'atga nima qilaman qiziqaman bu yerda men tarjimasini aytib qo'ydim sizga va do i shu n u konstruksiyasini ko'rib chiqqanmiz a do i shu n men san'atga nima qilaman juda yam qiziqaman keyingisi mint syau yo h mi au yosha ertaga tushdan so'ng qolganini o'zingiz toping mingtiin syau degani ertaga tushdan so'ng azizlar bugun biz siz bilan xitoy tilida fanlarning nomlanishini ko'rib chiqdik o'ylaymanki barchangizga tushunarli bo'ldi keyingi darslarimizda ko'rishguncha bay bay